Hindistonda bir gala hindular tarafidan hujumga tutilgan musulmon yigit. Bu surat Dehlidagi zo'ravonlik ramziga aylandi. Rasmdagi musulmon Muhammad Zubayr omon qolgan. Bir necha minglik to'da edi. Ular meni o'ra boshlashdi. Temir armatura va kaltaklar bilan shunchalik ko'p urishdiki, sanoqdan adashdim. Muhammad Zubayr 23 fevral kuni masjiddan qaytar ekan bir guruh hindularga duch keladi. Uydagilar namozdan chiqib shirinlik olib kelar deb kutishayotgandi. Men non va shirinlik sotib olgandim. Uyga yaqin qolganimda baqir chaqir va janjalni eshitdim. Hindular va musulmonlar urushayotgan ekan. Qarasam, minglab odamlar qo'lida tosh va tayoqlar yuribdi. O'g'irlib ketayotsam, ba'zi odamlar meni ko'rib qolishdi. Bir to'da odam meni o'rtaga olib kaltaklab ketishdi. Boshim yorilib qonadi. Shunday qattiq urishdiki, yerga yiqilib hushimdan ketayozdim. Ular Jayshiri Ram, ya'ni Ram xudosi nomi bilan musulmonlarni ur, musulmonlarni kaltakla deb baqirishardi. Muhammad Zubayrni urgan odamlar uni o'ldi degan fikrda ko'chada tashlab ketadilar. Sal pal esimda, kimlardir meni ko'tarib, qayergadir olib ketishdi. Tez yordamda meni kasalxonaga olib borishgan ekan. Onam 4 kun oldimga kira olmagan. Bechora faqat yig'lagan xolos. Meni urushgan paytdagi rasmni ko'rgan hech bir odam tirik qolishimni kutmagan. Shuncha kaltaklarga qaramay, Muhammad Zubayr hali baribir insonlarga ishonchi butkul yo'qolmaganini aytadi. Meni urushganda ham qo'rqqanim yo'q. Ular suyaklarimni sindirishdi, lekin ruhim sinmagan. Men bu zo'ravonlikni biron dinga bog'lamasdim. Na hindu, na musulmon odam bunday vahshiylikka bormaydi.